Assalomu alaykum hammaga. Ikkitasi birda deb nomlangan videomiz bu. Ham sariq qo'yni bo'g'ozidan, kashtan sorini egizagidan boqaman deganlar uchun maxsus bu video. Egizagimiz ikkalasi ham qo'chqor bolalari. Birimiz naq bo'g'oz inshaalloh. Bo'ylari 80 plus, ikkalasi ham tishi 6 tadan. Uchinchi bolalari sariq qo'yimiz ham uchinchisini tug'ib beradi inshaalloh. Qo'ylarimiz o'ta ajoyib, o'ta go'zalidan. Dumbalari ham kelishgan, bolalari ham juda kelishgan. Chiroyli qo'zi bergan, Xudo xohlasa. Kim olsa ham maza qilib baraka topadigan variantidan. Namangan viloyati Turoqvon saroy qishlog'ida bemalol kelib, ko'rib, olib ketsalaring bo'ladi. Narxlarimizni qoldirib qo'yamiz, telefon raqamlarini bemalol murojaat qilaverasiz. Bolalari ham o'ta tetik. Inshaalloh Samarqandgacha dostavka qilib beramiz. Telefon qilinglar, ish bitadi inshaalloh. Bolalari ham yaxshi bergan jonivor bolani. Yo'q, dumbasi yo'q, bir og'riq yo bir nima emas. Yaxshi boqqan bolalarni ham Xudo xohlasa sariq qo'yimiz ham zo'r.